Davom etamiz. O'zbekistonda korrupsiyaga qarshi kurashish chora-tadbirlarini takomillashtirish mavzu dolzarb. Ijrochi: Yildiz otib ketgan illat bilan qanday kurashish mumkin? Bosh prokuratura akademiyasida bu borada tizimli tadbirlar o'tkazib kelyapti. Navbatdagi xalqaro davra suhbati yangi korrupsiyaga qarshi kurashuvchi organ oldini olish va nazoratning amaliy modeliga bag'ishlandi. Bu oddiy tabletkalar bosh og'rig'imizni davolaydi. Ularni qabul qilib, biz dardimizga davo topamiz. Biroq korrupsiyaga qarshi ta'sirchan vositalar bormi? Axir u o'zining g'olibona tabassumi bilan asrlar osha insoniy qadriyatlarimizga putur yetkazib kelmoqda. Bugungi onlayn konferensiyada ushbu masalalar xalqaro miqyosda o'zaro muhokama qilindi. Halollik vaksinasi. Davlatimiz rahbari tomonidan taklif etilgan mazkur usulning tatbiq etilishi nafaqat qonunshunoslar, balki iqtisodchilar, sotsiologlar, psixologlar bosh qotirayotgan yechimlardan biri emasmikan? O'ylaymanki, bu avvalambor oilada boshlanish kerak, kichkina bolalarning tarbiyasida boshlab, aynan shu umum e'tirof etilgan insoniy qadriyatlar nimadan iboratligi, to'g'ri bo'lish, aldamaslik, birovning haqiga ko'z olaytirmaslik va shu kabi qadriyatlar oiladan boshlanib, keyinchalik maktab paytida, universitetda o'qish paytida va davlat xizmatiga qabul qilinish paytida albatta singdirilib borilish kerak. Korrupsiyaga qarshi kurash masalalari bugun ushbu vazifa ko'p qirrali ekanini ko'rsatmoqda. Onlayn uchrashuv ishtirokchilariga yangi tashkil etilgan agentlikning maqsad, vazifalari va faoliyatining asosiy yo'nalishlari to'g'risida ma'lumot berildi. Agentlikka asosiy vazifasi sifatida korrupsiyani ko'p tomonlama tadqiq qilib, uni o'rganib, uni korrupsiyaga qarshi kurash bilan bog'liq bo'lgan masalalarni umuman davlat doirasida amalga oshirish bo'lib hisoblanadi. Bu bir kunlik, ikki kunlik, bir oylik, ikki oylik ish emas. Sababi korrupsiya bilan bog'liq bo'lgan illatlar asrlar mobaynida shakllanganligini ko'ramiz. Korrupsiya illati nima sababdan bugungi kunda biz uni dolzarbligini tan olyapmiz, lekin nimaga shu bugungi kunga qadar u shunchalik yashab kelyapti degan savolga javob. Natijasi bilan kurashishni emas, balki shu natija kelib chiqmasligi uchun nima qilishimiz kerak? Usul sifatida e'tirof etiladi. Uchrashuv ishtirokchilari bir qator vazifalar yuzasidan kelishib oldilar. Korrupsiyaga qarshi kurash sohasida xalqaro hamkorlikni kengaytirish, jarayonga ilg'or xorijiy tajribalarni joriy etish, mavzuning nazariy va amaliy masalalarini, xorijiy tajriba va xalqaro standartlarni hisobga olgan holda maxsus o'quv dasturlarini olib borish shular jumlasidan.